Ushbu belgidagi maktab so'zini o'qib tushungan bo'lsangiz kerak. Mazkur yangi yo'l belgisi umumta'lim maktablarining oldiga yo'l harakati xavfsizligini ta'minlash hamda bolajonlarimiz ishtirokidagi yo'l transport hodisalarining oldini olish maqsadida o'rnatilmoqda. Sentyabr oyining boshida ushbu belgi poytaxtimizning Sodiq Azimov ko'chasida joylashgan 145 maktab oldiga sinov tariqasida o'rnatildi. Maktabimizda atrofida haqiqatda juda ham serqatnov juda ham o'quvchilarimiz o'tib qaytishi juda og'ir, qiyin bo'lardi. Mana shu yo'l harakat xavfsizligi belgilari qo'yilgandan so'ng, GAI xodimlari qo'yilgandan keyin juda tartibga tushdi. Yo'l harakat xavfsizligi oldini olinib, doimo mana shu GAIlar ertalabdan mana soat 7-da, 8-da dars boshlasa, 7-dan kelishi mana shu yerda yo'l harakati xavfsizligiga nazorat qilib turishibdi. Ularga rahmat. Albatta, mana shu tartibsizliklar hammasi oldi olinmoqda. Yordamchi tarzda o'rnatilgan axborot belgisida ko'rib turganingizdek, belgi maktabda dars jarayonlari boshlanishi, ya'ni 7:30 dan 18:00 gacha ta'sir etadi. 7:30 dan o'quvchilar kelishni boshladi va 8:00 dan bu yerda maktab darslari boshlanadi. Va biz bilamizki, tushlikdan so'ng ham maktablarda o'quv jarayoni tashkil etilgan va 18:00 ga qadar ana shu joylarda harakat xavfsizligini ta'minlashini, yo'l transport hodisasini oldini olishini, ana shu joylarda 50 tezlik o'rnatilgan. Ma'lumot berilishicha, ushbu yo'l belgisi sinovdan muvaffaqiyatli o'tsa, har bir maktab oldiga o'rnatilishi belgilangan. Bu esa farzandlarimizning hayoti xavf ostida qolmasligi hamda ota-onalar bexavotir boshqa yumushlarni bajarishga xizmat qiladi. Gulnora Qoraboyeva, Sirojiddin Husanov, yoshlar.